bor bo'lsa, qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsin. Nech pulga tushdi? Rahmat. 11200 ga oldim. O'o, qulluq bo'lsin. Bir yuvamiz ekanda endi. O'o, yoqdi mana shu gap. Yuvamiz bugun. Yo'q, balla, bugun emas. Bugun uydagilarga aytib qo'ydim, bir aylantirib kelaman, yangi mashinada duvdim. Ertaga yuvaylik, maylimi? Unaqa dema, mashina o'zingda. Uyingizlarni ertaga ham aylantirib olasan. Bugun yuvaylik shuni. Ha, endi yuvdim-a, o'rta. Men bitta yaxshi joyda bo'laman. Ha, yura qo. Ha, bo'pti ketdi. Do'stim. Yaxshi kunlaringa xayrli. Rahmat. Bo'pti. Bo'pti. Alo. Nima? Bo'ldi. Bo'ldi, hozir ketyapman mana. Qizaltonlar yetib ber. Nima bo'ldi, dadin yaxshimi? Dadam berib keldi. O'o, qulluq bo'lsin. Bir yuvamiz ekanda endi. Bir yuvamiz ekanda endi.